Man ketdim ishga. Yaxshi, borib keling. O'zingizni asrang man uchun. Menga keraksiz, xo'p? Uh, man ham kimgadir kerak ekanman-ki, bu dunyoda odam soniga yuribman deb o'ylagandim. Uylanish buncha mazza. Ay! Nima qilyapsiz? Ovqat. Kelishingizga nima qilay? Osh, manti, chuchvara, xonim. Bu man xotinimmi yo milliy taomlarga adashib tushdimmi? Ha, kuyov bola. A, buni bog'laganiga 2 soat bo'ldi-ku, qon o'tmayapti. Lovi lovi qilasan chiqib olib. Uni oching, qon o'tmaydi uni. Alo. Agar siz sevish ayb bo'lsa, man aybdorman. Agar sevgi jinoyat bo'lsa, meni qamanglar. Jinnivoysiz a? Siz aqlvoysiz. Katta emasmi bu? Mustahkam bo'ladi-da bu. Vaqt, buni ko'taraman deb yelkam sinmasa bo'ldi-da. Zerikib qolmadingizmi? Yo'q. Voy, buzilib qolmadimmi? Yo'q, man telefonim suv o'tkazmaydi. Sattorov, tonometrni olib keling menga tezda. Hozir. Siz meni osmondagi quyoshimsiz. Uylanib tomi ketdi buni. Ey sevgilim, ishqing bilan. Hey doktor, analizlarim chiqibdi, bir qarab borasizmi? Man xotinimdan boshqasiga qaramayman. Siz meni borlig'im, beg'uborimsiz. Telefoningiz endi aniq buzildi. Yo'q, man ataylab tashlab yuborsa ham sinmaydigan smartfon olganman. Aka, грыжа ni davolaydigan doktor обед ga chiqib ketib qolibdi, bitta qarab berasizmi? Man tushunmayman uni. Bitta yordam bering. Siz qo'ying. Birinchi siz. Yo'q, siz. Siz qo'ying. Bo'ldi, bu 8 soatdan beri siz qo'ying, siz qo'ying. O'z buni tugagani qachon edi buni? Kim sizga baqiryapti? Sevgimizni ko'rolmaydiganlar. 8 soatdan beri telefon gapirishadi, telefon zaryad ham tugamaydi O buni. batareykasi o'zimga o'xshagan baqvatda buni Honor X9D. Bu uylanib devona bo'ldi, ofisga berish kerak bunga. Ishingiz tugaydigan vaqt bo'ldi. Qachon kelasiz? Keldim. Qachon kelarkan bu?